kecha kechqurun dadamga aytgan g'allalarni olib ketinglar deb. Xo'p, mayli. Dadam indamay ketgan, ertalab ayam kelyapti, ayamga aytyapti. Ayam kecha kechqurun vrach aytyapti siz dadangizga. Dadamga aytyapti. Ha, g'allalarga olib ketin sizlar. G'allalarga olib ketyapti, deyapti. Ertalab kelyapti, ayam kelyapti. Ayamga bolangni olib ketinglar deyishgan. Bolangni olib ketinglar degan, bir 10 kun atab yotib tursin desa, 10 kun gapirasizmi, bir kun ham qolmaydi degan maqsadda gapirdi. Sababini biz ham bilmaymiz, sababini aytishmagan. Hech qanday sabab yo'q, sabab aytilmayapti. Demak 41 kundan beri ukangiz yotdi oblastni bolnitsada, reanimatsiyada. Koma holatda. Koma holatda. Hozir kiramiz desak 5 minut kirgizmaydida, shunday chiqarib yuboradi, ko'rsatadi, chiqib yuboradi. Xo'p. Hozir keyin men keldim, vrach bilan gaplashibman. Qolar nima jo'natib yuboryapsizlar desam, qallarovga jo'natib yuboramiz deyapti. Xo'p. Shu yerda men sal qattiqroq gapirib, nima qallarovga jo'natasan, biron nima yo'q. Ha, boy biron nima yo'lda, biron nima bo'lsa javob berasanmi? Men qallarovga nima bo'lsa javob berasanmi desam, yo'q, mayli qolar deyapti keyin. Keyin? Qolar deyapti. Keyin shu arada bordini qandaydir hamshirasi men bilan aytishib ketdi shu arada. Vrach bilan gaplashib turibman hamshirasi. A, siz vrach bilan tortishayotgan vaqtingiz? Azim maftuna men bilan aytishib ketyapti. Ya'ni ayam ham bo'ldi, jim tur, vrach bilan gaplashyapmiz desam, ayamni ham meni qo'ymay, mensimay gapirib tashlayapti. Odam sifatida ko'rmayapti-da sizni. Odam sifatida ko'rmayapti. Shundan keyin ichkarida janjal tugadi, tashqariga chiqdimni, o'zimni bosib keldim. Shunday ukamni bir ko'ray desam, apparatdan uzib tashlagan hamma narsani. Ukangizni oldiga kiryapsiz, reanimatsiyaga, reanimatsiyadagi holat butta aytyapsiz. Mayamizol 5 ta 6 ta apparatga ulangan. O'zlar hammasi uzilib tashlangan. Hamma narsa uzilgan. Daje xatiyabi bitta suv tursa ham bo'lardi. Daje og'izlari qo'g'irib ketgan holda ko'rganim uchun men o'rda janjal qildim. Nimaga uzib tashladilar deb so'rayapman. Telefonni men telefonimga hamshiralik qolmasdi. Siz boyagi hamma narsani uzib tashlaganini rasmga olayotgan vaqtingiz, videoga olayotgan sizga yopishib ketyapti hammasi. Qarmashib ketyapti, mumkin emas deb qarmashib ketyapti menga hamshiralar. Keyin vrachni oldiga borib, vrachni olib kelib, mana og'zini qurayotibdi degunimcha hamshira uje og'izlarini surtib qo'ygan ekan. Bu yaxshi emas ahvoli. Nima uzib tashladilar deb vrachga gapiryapman. Ha, boyagi hamma apparatdan 100% uzib tashlagan. 100% apparatdan uzib tashlagan. O'zi yotibdi. Faqat burnida ishlangan kabal ovqat jo'natib turishga, tomog'i teshik. Nimaga uzib tashladilar deb vrachga tushuntiryapman. Azim va Maftuna kelib menga tormoshib ketyapti. Nima tormoshasan desam, haqorat qilib so'kinib, daje so'kinib tepib tashlayapti, urib. Ayamga qarshi qilsa, ayam qo'y desa, ayamni ham haqorat qilib tashlayapti. Shuni chiqarib bano qilyapman, ochib qo'yib, ayam boryapman, ayam gapirgani uchun sen ayamga nima deyapsan debman. Ayamga aytyaptiki, o'g'lingni qilgan ishi uchun shunaqa jotibdi deb. Ha, boyagi siz boyagi rasmga olganingiz uchun ularni uzib tashlagan narsalarni ko'ryapsizdan rasmga olganingiz uchun sizni o'g'lining o'g'lingiz qilgan qilig'i shu uchun biz bunaqa qilyapmiz deb aytyapti, to'g'rimi? Yo'q, o'g'lingizning qilgan qilmishi uchun yotibdi deyapti ukamni. Meni ukamni qanaqa qilmish qilganki u ko'rgan. Shuni aytib nima deyapsan desam, menga tormoshib ketyapti. Qo'limni sal turtdim, atayin qo'lim barmoqlarim teginmasin deb. Men tirsam sal bitdim. Uzoqlashtirgan holda surdim. Menga tormoshib ketyapti, nima deyapsan deb. Boryapman, ikkita vrach kelyapti-da, o'g'il bola vrach kelib, bittasi keldi, kuchi yetmadi. U itta kuchi yetmadi. Ushlayapti, ikkinchisi kelib yiqitib, ustini chiqyapti ikkalasi. Shantaj qilib, narigi ayol hozir hamshira shantaj qilyapti, ziragim siribdi, ziragiga qo'lim tekkan yo'q. Hech qayerga qo'lim birinchi bo'lib 102ga siz telefon qildingizmi? Chiqasam men telefon qildim. Qo'lim bilan uzoqlashtirgan holda shuni urishib, ayamga nima deyapsan deb ushlamadim-da, ayol kishi deb ushlamadim-da, qo'limni tirsagimdan itardim. Yetovmi shantaj qilsin biluvdim. Boyagi baqir chaqirib, ana o'qigandan keyin sen itarib yuboryapsan. Shunday itarib yuboryapman, ayamga nima deyapsan deb. Daje hozir oldidagi xodimlar ham urdi deb shantaj qilib yotib olganmish. Hozir meni eshitishim bo'yicha hushdan ketibdimish. Lekin soppa-sog' yuruvdi. Buni bu ham guvoh. Oldimda bor edi, hammasini hozir uyushtiryapti o'zlari. Hamshiralar. Boya bir yuzga telefon qilyapsan, ana ularni ko'rgandan keyin. Telefonimni tortib oldim, o'zim xonim tortib olganimda sen urding deyapti. Daje men qo'limni uchim tekis. Ha, sen telefonni olib qo'yapti bu. Videoga olgan telefonni majburiy olib qo'yapti. Majburiy olib qo'yapti men. Ha, sen telefonni qaytarib olib qo'ygan uchun hamshiraga o'shaning uchun shantaj qilyapti. Videoga olganim uchun shantaj qilyapti. Ukangiz qachon ona bo'lib tushgan? 19 mayda tushgan. 19 mayda tushyapti. Bugun kungacha yotibdi, lekin boya komada bo'lgani uchun hech qanday holat anosi yo'q. Rostini ayting, faqat aldamang.
Qancha xarajat qildingiz hozir kungacha? Mana shu kungacha o'l bo'lasiz. Qancha bo'ldi? Tojdan hisoblamadim, lekin taxminan 10 million, 15 million. 70-80 million ketib qoldi. 70-80 million xarajat qilib bo'ldin, borini xarajat qilib bo'ldin. Prosta ko'ryapsan, ha, ko'ryapsan. Hammasiga xarajat qilib bo'lganmiz. Bu komadagi odamga. Komadan uyg'onadi, boya umid bordi endi bar, to'g'rimi? Ye, конечно, jigarim bo'lgandan keyin umid kutamizlar biz. Sizlar o'sha umidni boya doktorlardan kutyapsizlar. Doktorlar qilayotgan qilig'i shu, to'g'rimi? Biz umid kutyapmiz, hozir bular apparatni uzib qo'yapti biz umidimizga. Hozir nima deyishdi ham bilmayman. Hozir kungacha rostini ayt, vrachlarga qancha pul berib keldin? Vrachlarga pul bermadim hali. Ha, qo'la bir so'm bermading hech qaysini, ha? Yo'q, berganim yo'q. Balki sabab shu bo'lishi mumkin, qo'la pul bermagan. Pul qo'llarga pul bermagan. Bo'lishi mumkindir. Bo'lishi mumkin, ha? Katta ehtimoli bor-da, to'g'rimi? Katta ehtimoli bor. Telefon nomeringiz bilan siz misol baribir endi hozir buni internet tarmog'iga qo'ygandan keyin sizga aloqa chiqarganlar bo'lishi mumkin-da? Telefon nomeringizni yana bir to'liq aytib yuboring. Telefon raqamim 94-008-99-93. Bagarnidan. Bagarnidan. Xo'p. Mana bundan zontdan beriladi. Assalomu alaykum. Qarang, uyga ketishadi deb, qollarga jo'natishadi deb polni apparatdan uzib tashlashgan. Mana hozir hech nimasi yo'q, mana apparat o'zi pustoy turibdi hammasi. Mana. Mana faqat ovqatga berishga burnidan shlanga solib qo'yibdi. Tomoqda teshigi bor. Bo'l, qolgan hamma narsani uzib tashlagan. Bular qanday chora ko'rish kerak bilmayman. Bu yerda hamshirasi va qilishadi. Xo'jayinlar 10 kun yotsin desa, 1 kun ham yotmaydi deydi. Mana ko'ringizlar, ahvoli mana shu. Mana hali ko'mirga yotibdi deyishyapti. Oldiga kirgizgani ahvoli og'ir deb kirgizib chiqarib yubormaydi. Lekin g'allarolga rayonga jo'natadi ekan.